Mende çok da kompüterde hazır zvuk işlemeyi kaldı. O şeyin için hazır telefondan karışık doğru geldi. Sen hamilen korup durganımdan kursamam. Bugün o da halese yenge kurske start bir kursumuzun normal kadrlarını işini teşkilleştirir. Demi kursumuzun lektörü Sabahat Sultanova'la. Sabahat Sultanova yakında kandidat yuridik nauk yokladılar disertasyalarını. Yuridik universitet mutaxassisi ile ancadan bora şu bilan birgalikda iş tajribalaridan vot normada yuridik отделының начальнигі лавозимида ishlab kelganlar, undan tashqari bir qator sud ishlarida korxonalarni advokatlari sifatida xo'jalik sud ishlarida qatnashganlar. O'pitlari juda ham katta, yuridik savol javoblarda amaliy o'pitlar katta, shuning uchun Sabohatdan eng nima foydali, manfaatli ilm olasizlar degan tasavvurdaman. Demak, tartib qonun qoidani o'rgangandan tashqari bizada yana buxgalterlarni ko'p qismi buxuchotdan tashqari kadrlar ishini yuritadi. Demak, kadrlar ishini uni 1S-ga kiritish masalalari ham yoritilishi kerak. 1S-ga kiritish masalasini oxirgi darsda bitta lektorimiz Alisher Joniyazov 1S kursini o'tganlar. Ular polni kadrlar ishini 1S-da qanaqa qilib отражать qilish ko'rsatib beradilar. Sizda hujjatlarni rasmiylashtirish, qonun qoidalar, hamma nimalardan tashqari yana bu narsalarni amaliyotda 1S-da qanaqa yuritish nimalari ham bor. Bugungi reglamentimiz qanaqa? Bugun taxminan 40 minut, 1 soat vaqt ajratmoqchimiz ochiq darsga. Kurs haqida umumiy tushuncha hosil bo'lishi uchun i bugungi ochiq dars uchun mavzu sifatida tanladik. Demak, ish beruvchi odatda ko'p holatlarda yo'l qo'yadigan xatoliklar. Shularni bir qismini ko'rib chiqsak va qanaqa bu mehnat qonunchiligini buzganligi uchun javobgarlik masalalari belgilangan qonun hujjatlarida, shu bilan birgalikda o'zingizdagi qanaqadir muammoli vaziyatlar bo'ladigan bo'lsa, mana YouTube'da, Telegram'da i demak chat ketyapti. Demak, u yerda ham siz nima qilishingiz mumkin? Savollarni jo'natishingiz mumkin, savollarga yo'l-yo'lakay javob berib boramiz. Sabohat, so'z sizga, men mikrofonimni o'chiryapman. Rahmat katta. Assalomu alaykum hammaga. Hozir. Bir daqiqa. Assalomu alaykum. Bugun demak yangi kursni boshladik. Zamira aytib o'tdilar. Kadrlar ishini tashkillashtirish kursni nomi. Kursni man Sabohat Sultanova olib boraman. Kurs davomida demak vujudga keladigan savollaringizga javob berishga harakat qilaman. Kursni maqsadi nima? Demak mehnat munosabatlarini demak eng muhim masalalari ishga qabul qilish, ish jarayoni demak mehnat ta'tillar berish, xizmat safariga yuborish, dam olish kunlarini, dam olish vaqtini demak tartibga solish qoidalari. Nastroyka ham yoqmagan ekan, o'sha ishga o'tirib. Mehnat shartnomasini bekor qilish kabi vaziyatlarni demak va boshqa mehnat munosabatlari keladigan barcha eng asosiy masalalarni 10 ta dars davomida ko'rib chiqishga va tahlil qilishga harakat qilamiz. Endi bugungi ochiq darsimiz hurmatli ishtirokchilar nimaga bag'ishlanadi? Bu demak asosiy kursni maqsadi va prezentatsiyasiga demak desak bo'ladi bag'ishlanadi. Nima masalalar ko'rib chiqiladi? Nima muammolar bor bu sohada? Shu masalalarga bag'ishlanadi. Kadrlar ishini yuritish o'ziga xos demak belgilarga, o'ziga xos xususiyatlarga ega, buni sizlar hammanglar bilasizlar, chunki kadrlar ishi bilan bevosita to'qnash kelgansizlar amaliyotda. Qanaqa muammolar vujudga keladi, nima yechim qilish kerak, buni bilasizlar. Eng asosiysi aytib o'tmoqchi bo'lgan narsa, demak, barcha ijtimoiy sohani barcha normalar, barcha sohalari tartibga solingandek, mehnat munosabatlari, demak, mehnat eng avvalo mehnat kodeksi bilan tartibga solinadi. Bu eng birinchi
hujjat hisoblanadi. Mehnat qonunchiligi sohasida. Bundan tashqari Vazirlar Mahkamasining bir qator qarorlari bor, prezident farmonlari bor va boshqa-boshqa demak qonunchilik hujjatlarimiz bor. Demak, asosiy tahlilni Mehnat kodeksidan boshlaymiz. Mehnat kodeksida belgilangan normalar va shu normalarni bajarmaslik oqibatida kelib chiqadigan demak vaziyatlar. Masalan, mehnat ishga qabul qilishdan boshlaymiz. Ishga qabul qilishni noto'g'ri rasmiylashtirish qanaqa oqibatlarga olib kelishi mumkin? Masalan, amaliyotda juda ham ko'p uchraydigan vaziyat, mehnat shartnomasi tuziladi ba'zi hollarda, to'g'ri tuziladi, o'zining formasi bor, shakli bor. Mehnat shartnomasida nimalar belgilanishi kerak, demak, mehnat kodeksida belgilab qo'yilgan, demak, ish beruvchi kimligi, xodim kimligi, ular o'rtasidagi aniq mehnat vazifasi nimadan iborat ekanligini belgilab qo'yishimiz kerak. Bundan tashqari uning oyligi albatta ko'rsatilishi kerak mehnat shartnomasida. Ish vaqti ko'rsatilishi kerak. Demak, javobgarlik, intizomiy javobgarlik choralari ko'rsatilishi kerak va shu kabi asosiy masalalar demak mehnat kodeksimizda ko'rsatilishi kerak. Mehnat shartnomamizda. Mehnat bazasida mehnat shartnomasi rasmiylashtirilmaganda shtatlar soni ko'payib ketadi deymiz. Ya'ni ortiqcha rasmiylashtirish bo'lsa keyin uni bekor qilish qiyin bo'ladi deymiz-da, boshqa bitta shartnomamiz bor. Fuqarolik huquqiy shartnoma deyiladi. Grajdanskiy pravovoy dogovor deyiladi rus tilida. Yana bitta nomi oldingidan qolib ketgan trudovoy soglashenie deyiladi. Shu mehnat fuqarolik huquqiy shartnoma bilan mehnat shartnomasini juda ham ko'p amaliyotda adashtiriladi. Ya'ni mehnat shartnomasida bo'lishi kerak bo'lgan normalar fuqarolik huquqiy shartnoma o'tib ketadi. Shu masalalarni ajratish masalalarini ko'rib chiqamiz. Ya'ni qanaqa qilib to'g'ri rasmiylashtirsak, maqsaddan kelib chiqish kerak. Biz bu mehnat shartnomasini qabul qilmoqchimizmi? Bu shu xodim bizaga doimiy kerak, ma'lum bir mehnat funksiyasini, vazifasini bajaradimi korxonada yoki yo'qmi? Yoki bir martalik qanaqadir ma'lum bir ishlarga safarbar qilish uchun bu bilan fuqarolik huquqiy shartnoma tuzganimiz yaxshimi? Farqi nimada? Demak, mehnat shartnomasi aytib o'tganimizdek muntazam xarakterga ega, o'zini mehnat kodeksida belgilangan reglamentiga, normalariga ega shartlar, shart-sharoitlarga ega bo'lish kerak. Fuqarolik huquqiy shartnoma nima deydi? Nima degani? Bu fuqarolik kodeksi bilan tartibga solinadigan shartnoma. Fuqarolik kodeksining 703-706 moddalari bor. Shu moddalarda xizmat haq evaziga xizmat ko'rsatish degan shartnoma turi bor. Shu shartnoma mazmunidan kelib chiqadi. Ya'ni ma'lum bir ish topshirmoqchimiz. Ya'ni ma'lum bir balans atchotni, ma'lum bir tahliliy analizni qilib berish deyiladi bu buxgalteriya bo'yicha yoki boshqa bir narsa, ma'lum bir konsultatsiya berish, yoki qurilishda ma'lum bir qanaqadir kichkina obyomdagi ishni bajarib berishga, rabochiyni yoki boshqa bir ishchi xizmatchini yollayapti. Shunda fuqarolik huquqiy shartnoma tuzsak bo'ladi. Lekin bitta muammo, fuqarolik huquqiy shartnoma tuzganimizda bizning nimaga haqqimiz yo'q? Ya'ni unda mehnat shartnomasidagi normalarni kiritishga haqqimiz yo'q. Unga ish vaqti o'rnata olmaymiz. Ya'ni 8 da kelasan, 6 da ketasan, 5 da ketasan, yoki 9 dan 6 gacha ishlaysan deb qo'ya olmaymiz. Senga mamnaqa mehnat ta'tili beriladi, bir yilda kamida 15 kundan kam bo'lmagan deya olmaymiz. Xizmat safariga yuborilasan, deya olmaymiz. Ish haqing mamnaqa deya olmaymiz mehnat haqini. Ya'ni bular hammasi xato. Amaliyotda uchraydigan xatolar. Bu shaxs bilan xodim sifatida emas, balki oddiy fuqaro sifatida fuqarolik shartnomasini tuzar ekanmiz, demak fuqarolik shartnomasi normalarini kiritishimiz kerak. Ya'ni ma'lum bir ish topshiramiz, ishni aniq belgilab beramiz, shartnomada mana shu ishni bajarasan, mana shu muddatda topshirasan, mana shunaqa haq olasan. Javobgarlik masalasi qanaqa bo'ladi? Demak, fuqarolik kodeksida belgilangan javobgarlik mehnat kodeksi emas. Intizomiy javobgarlik qaysan mehnat shartnomasini bekor qilish va hokazolar kiritilishi mumkin emas. Demak, shuni aniq tushunib olishimiz kerak bu amaliyotda eng ko'p
uchraydigan xatolardan biri. Ya'ni maqsad, maqsaddan kelib chiqadigan vazifalar va shunga qarab shundan kelib chiqadigan rasmiylashtirish. Agar biz noto'g'ri rasmiylashtirsak va bu qanaqadir oqibatlarga vujudga kelsa, xodimlar qanaqadir kelishmovchiliklarimiz vujudga keldi, nima bo'ldi? Xodim borib shikoyat qildi, sudga shikoyat qildi, boshqa instansiyalarga shikoyat qildi. Uni so'rashdi, nima bo'ldi? O'zi shartnoming bormidi deyishdi. Amalda mana shartnomam bor deb shartnomasini olib bordi. Shartnomasi vaholanki noto'g'ri rasmiylashtirilgan, umuman noto'g'ri tuzilgan. Nimaga bu olib keladi? Bu olib keladi, demak, javobgarlikka, demak, ish beruvchi uchun mehnat qonunchiligini buzganligi uchun javobgarlikka olib kelishi mumkin. Ya'ni ana hozir ko'ramiz. Mehnat shartnoma, mehnat kodeksida bir daqiqa. Hozir. Mehnat kodeksimizni ochamiz. Bir daqiqa. Boshqa narsalar ochilib ketyapti. Mehnat kodeksini ochmoqchi bo'lsam hozir uzr. Mana. Так. Ko'rinmayaptimi? Demak, bu hozir ochganim ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksimiz bor. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning moddalarini ochdim hozir. Demak, hozirgi holatimizda mehnat shartnomasi noto'g'ri tuzildi. Ma'lum bir salbiy oqibatlarga olib keldi. Ish sudgacha bordi va bu nimaga olib keldi? Bu mansabdor shaxsga, ya'ni ish beruvchiga mehnat va mehnatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonun hujjatlarini buzish kabi modda qo'llanilishiga olib kelishi mumkin. Ya'ni bunda qanaqa sanksiya bor? Bazaviy hisoblash miqdorini 5 baravaridan 10 baravarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Agar yana shunaqa huquqbuzarlik 1 yil davomida sodir qilinadigan bo'lsa, ma'muriy jazo qo'llangandan keyin ishdan bo'shatish mustanob, ya'ni jarima miqdori sanksiya yanada oshadi. Va o'ziga agar voyaga yetmagan shaxsga nisbatan sodir qilinsa, ya'ni javobgarlik chorasi va sanksiyasi undan ham ko'proq bo'ladi. Demak, nima qilish kerak buning uchun? Demak, buning uchun bizning eng asosiy vazifamiz aytib o'tganimizdek, to'g'ri taqsimlab, to'g'ri belgilab olishimiz kerak o'zimiz uchun nima mumkin emasligini. Agar shu kodeksning moddalarida yana ketadigan bo'lsak, bu yerda keyingi modda, ya'ni ish beruvchi uchun o'zi qanaqa javobgarlik bor, mehnat intizomini buzdi, mehnatga rioya qilish, qabul qilish, bo'shatish qoidalarini buzganligi uchun nima oqibatlarga olib keldi degan masalani qo'yamiz. Demak, voyaga yetmagan shaxslarni mehnatdan foydalanishga yo'l qo'yilmaslik to'g'risidagi talablarni buzish degan moddamiz bor. 49.1. Demak, bazaviy hisoblash miqdorini 10 baravaridan 21 baravarigacha miqdorga jarima solishga sabab bo'ladi. Ish beruvchining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilmaslik javobgarlikka olib keladi. Yana amaliyotda juda ham ko'p uchraydigan masalalardan, muammolardan bittasi bu vaqtincha mehnatga qobiliyatsizlik, homiladorlik va tug'ish nafaqalarini to'lash majburiyatidan bo'yin tovlash. Bu ham eng muhim anaqa masalalardan biri bo'lib hisoblanadi. Masalan, xodim mehnat shartnomasi bo'yicha ishlayotgan ekan. Demak, agar kasal bo'lib qolsa yoki boshqa narsa bo'lib qolsa-da, homiladorlik va tug'ish nafaqasiga chiqish huquqi vujudga kelsa, больничный list olib keladi, o'sha mehnatga qobiliyatsizlik varaqasini. Shu varaqani olib kelganida, demak, nima vujudga keladi? Unga pul to'lab berish kerak. Hisoblab, stajiga qarab tegishli yo'riqnomamiz bor. Shu yo'riqnomaga bu to'lab, demak, ish beruvchi to'lab berish kerak. To'lab bermadik. Amaliyotda juda ham ko'p uchraydi bunaqa holatlar. Sudgacha boriladi bu masalalar bo'yicha to'lamadim, pulimni ololmadim degan vajlar bilan. Demak, albatta ish beruvchiga bu qilmish uchun ham javobgarlik bor.
ekan, hozir ko'rib turibmiz. Demak, bu ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda javobgarlik bor. Demak, bazaviy hisoblash miqdorini 10 baravaridan 15 baravarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Ya'ni davlat byudjetiga shuncha pul to'lashi kerak bo'ladi. Agar bu ish beruvchi muntazam ravishda bajarayotgan bo'lsa, demak, yana 1 yil davomida takrorlanishi sodir etiladigan bo'lsa, sanksiya o'zidan o'zi yana oshadi. Ya'ni kuchliroq sanksiya va pul miqdoridagi jarima bor. Demak, kurs davomida shu masalalarni ko'rib chiqamiz. Ya'ni qanaqa javobgarlik choralari bor? Nima ish beruvchi nimalarni qilmaslik kerak? Nimalarni qilsa javobgarlik muqarrar ekanligi haqidagi qoidalar. Chunki amaliyotda juda ham ko'p uchraydi shunaqa xatolar. Demak, noto'g'ri, demak, qarashlik, ma'lum bir normalarni bajarmaslik yoki ularni bilmaslik, buning uchun javobgarlik belgilanganligini bilmaslik kabi oqibatlarni, qanaqa oqibatlar kelib chiqishini bilmaslik holatlari bor. Yana bitta oxirgi bir aytmoqchi bo'lgan masalam bor. Bu xorijiy ishchi kuchini O'zbekiston Respublikasi jalb qilish va undan foydalanish tartibini buzish. Demak, hammamizga ma'lum, xodim bo'lib biz kimni ishga olishimiz mumkin? O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini ishga olishimiz mumkin, chet el fuqarolarini ishga olishimiz mumkin, fuqaroligi bo'lmagan shaxslarni ishga olishimiz mumkin. Demak, uchta toifa ishchilar, xodimlarni, demak, fuqarolarni-da xodim qilib o'zimizga yollashimiz mumkin. Lekin shu bilan birga xorijiy ishchini jalb qilish uchun O'zbekiston Respublikasi ishga qabul qilish uchun o'ziga xos tartib qoidasi bor, o'ziga yarasha, demak, ruxsatnoma va boshqa ta'minlari bor. Shu ta'minlarni buzish va tegishli tartiblarga rioya qilmaslik ham javobgarlik keltirib chiqaradi ish beruvchi uchun. Demak, shu masalalarni kurs davomida ko'ramiz. Xorijiy ishchi kuchini O'zbekiston Respublikasi jalb qilish tartibi va masalalari qanaqa bo'ladi? Buni qanaqa rasmiylashtirishimiz kerak agar bizga kerak bo'lganda? Demak, bu mehnat munosabatlari to'g'risidagi normalarni, huquqiy normalarni buzganimizda kelib chiqadigan ma'muriy javobgarlik choralari haqida gapirdik. Endi bugungi muammolarimizga qaytadigan bo'lsak, yana qanaqa muammolarimiz bor? Yana muammolarimizdan bittasi mehnat ta'tili masalan. Ko'p hollarda kadrlar bo'limida ishlaydigan boshqa xodimlarimiz nima deb qanaqa yondashamiz? O'ylaymizki, shu xodim o'ziga kerak. Agar buni hozir ta'tilga chiqarib yuboradigan bo'lsak, ish to'xtab qoladi. Ta'til bermaymiz, ishlaversin. Degan nimaki tushuncha fikr bo'ladi bizada. Lekin bu tushuncha noto'g'ri, chunki mehnat kodeksida masalan belgilab o'tilgandek, ham mehnat shartnomasida ham belgilanishi kerak. Bu eng kamida 15 kundan kam bo'lmasligi kerak xodimni ta'til muddati yil davomida, mehnat yili davomida. Demak, shu 15 kundan kam bo'lmagan ta'tilni biz unga belgilab qo'yishimiz kerak va berishimiz kerak. Bermadik. Yillar o'tdi, 5 yil o'tdi, 10 yil o'tdi, ishlayapti, lekin bir kun kelib, demak, ishdan bo'shadi. Ishdan bo'shaganda nima vujudga keladi? Uni shu hamma olmagan ta'tillarini uchun kompensatsiya olish huquqi vujudga keladi. Demak, bir atolasi shuncha yil olmagan ta'tilini pulini ish beruvchi to'lab berishi kerak. Bu o'z navbatida ish beruvchilar uchun, ko'pchilik, aksariyat ish beruvchilar uchun demak, nagruzka bo'lib hisoblanadi. Ya'ni bu og'ir yuk bo'lib hisoblanadi. Chunki bir adolasi shuncha pulni to'lash ba'zi hollarda umuman mumkin emas bo'lib qoladi. Bu ham amaliyotda nizolarga keltirib chiqaradi. Ya'ni pulimni ola olmadim deb demak, yuqori instansiyalarga murojaat qilish hollari kelib chiqadi. Korxonada va holanki birdaniga shuncha pulni to'lash imkoniyati ham bo'lmay qoladi. Demak, bu amaliyotda vujudga keladigan yana bitta xatolar, muammolardan bittasi. Demak, bizani vazifamiz kadrlar ishini yuritar ekanmiz. Demak, xodimlarni ishini shunaqa tashkillashtirishimiz kerakki, u bir yilda bir marta mehnatini, demak, mehnat ta'tilga chiqsin yoki ta'tilga chiqmasa, asosiy qismi 12 kundan tashqarisini kompensatsiya olish huquqi bor. Shu kompensatsiyasini pul bilan olsin. Demak, shu yilda shuni yopilibki, keyinchalik muammo bo'lmasin.
Bu ham bitta masalalardan bittasi. Keyin yana bitta amaliyotda uchraydigan masalalarimizdan biri bu kompensatsiya, xizmat safariga yuborishni rasmiylashtirmaslik masalalari. Masalan, xizmat safariga yuborishni rasmiylashtirish ham o'zini qonun qoidalariga ega, to'g'rimi? Mehnat kodeksidan tashqari o'zining yo'riqnomasi bor. Bu bilan tanish bo'lsangiz kerak, shak shubhasiz. Demak, sudichni berish tartibi bor. O'sha joyga borganda, demak, yo'l harakati xarajatlarini qoplab berish tartibi bor. Shu demak, komandirovka bo'yicha demak hisobotni bergandan keyin o'sha pulini qanaqasini to'lab berish muvozanati bor. Shu masalalarga alohida ham ahamiyat berish kerak, chunki bu ham amaliyotda nimaga oqibatlarga olib keladi. O'sha biz hozir ko'rib o'tganimizdek, demak, mehnat qonunchiligini buzish kabi javobgarlik chorasiga olib keladi. Demak, mehnat bundan keyin yana bitta muammoimiz bor. Mana mehnat shartnomasini bekor qilish qoidalarini buzish. Bunda qanaqa amaliyotda muammolar uchraydi? Masalan, mehnat shartnomasini bekor qildik, lekin xodimga bekor qilinadi-da, ma'lum bir nizo bo'ladi yoki boshqa bir holat bo'ladi, mehnat xodimga mehnat daftarchasi berilmaydi. Shu mehnat daftarchasi berilmasdan u ketkazib yuboriladi. Bu ham noto'g'ri. Mehnat daftarchasini bermas ekamiz xodimga, demak, biz uni keyinchalik mehnat qilish huquqidan mahrum qilamiz. Ya'ni majburiy progul bo'ladi unda mehnat shartni daftarchasini bermaganimiz uchun u ishga joylashtirila olmaydi, boshqa qila olmaydi. Hozir elektron shaklga o'tilyapti mehnat daftarchasi va boshqa narsalar. Bu lekin baribir shuni to'g'ri rasmiylashtirilishi kerak. Qanaqa qilinish kerak mehnat daftarchasi borlarda. Demak, bu ham demak o'ziga xos javobgarlikka sabab bo'ladi. Bundan tashqari ish beruvchining javobgarligini xodimlar majburiy sug'urta qilmaslik holatlari amaliyotda ko'p uchraydi. Bu ham demak javobgarlikka sabab bo'ladi. Buni ham demak to'g'ri rasmiylashtirib o'ziga majburiyat belgilangan ekan, shu majburiyatni demak bajarib to'g'rilab qo'yishimiz kerak, demak keyinchalik muammolar bo'lmasligi uchun. Jinoyat kodeks mehnat munosabatlari shunchalik mukammal, shunchalik mujmalki, har bitta demak qadamimiz agar to'g'ri rasmiylashtirilgan bo'lsa, o'zimizga tegishli huquqlarimizni bilsak va xodimlarga xodimning huquq va majburiyatlarini bilsak, demak biz hamma narsani to'g'ri tashkil qila olamiz va kelajakda ish beruvchi uchun demak salbiy oqibatlar olib kelishini oldini olamiz. Chunki mehnat munosabatlari jinoiy javobgarlikkacha olib borishi mumkin. Masalan, ishlab chiqarish bor, производство deymiz. Ishlab chiqarishda har xil holatlar vujudga keladi. Demak, travmalar bo'lishi mumkin, boshqa holatlar bo'lishi mumkin. Mehnat muhofazasini tashkil qilmaslik juda ham dolzarb masalalardan biri. Demak, mehnat munosabat muhofazasini qanaqa tashkil qilishimiz kerak? Keyinchalik javobgarlik bo'lmasa, agar shunaqa holat vujudga kelsa, xodimning qanaqa huquqi bor, bizani qanaqa huquq va majburiyatimiz bor. Shu masalalarni demak bilishga demak ko'maklashadi mazkur kurs. Demak nima kerak, nima qilishimiz kerak va bizda qanaqa huquqlar bor bu borada. Amaliyotga murojaat qiladigan bo'lsak, demak amaliyotdan konkret savol-javoblarni ko'rishimiz mumkin, masalan, qiziqarli bo'lishi uchun sizlar uchun demak amaliyotdan vaziyatlar hozir ko'rsataman. Mana masalan mana manba eng qiziq vaziyatlardan biri hisoblanadi. Demak, tashkilot jamoatchilik asosida ko'ngillarli savol berilyapti. Demak, amaliyotdan berilgan savol va javobi. Tashkilot jamoatchilik asosida ko'ngillarlarni ishga qabul qilish amaliyotini qo'llaydi. Ish haqqi va boshqacha haq to'lanmaydi. Ko'ngillilar xodimlar sifatida, demak, zarur bilim va tajribaga ega bo'lmagan yoshlar tanlab olinadi. Keyinchalik ishga ular o'z faoliyati jarayonida keyinchalik haq to'lanadigan ishga ega bo'lish uchun yetarlicha malaka hosil qiladilar. Mazkur holatlarda qanaqa rasmiylashtirilish kerak degan savol tug'ilyapti. Demak, nima degani? Faqat uzr, ekraningiz ko'rinmayapti. Ekran
Hazır. Aha. Bir daqiqa. Keyin chatga ham bir qarab qo'ysiz. Aha, xo'p. Hazır. Demonstratsiya. Ekran hozir ham ko'rinmayaptimi? Prezentatsiya turibdi. Sabohat ekraningizda anaqa turibdi. Prezentatsiyami? Yo'q, prezentamas, Lexus turibdi. Norma emasdi, Lexus turibdi. Hozir bir daqiqa. Endi ko'rinmayaptimi? Hozir norma ko'rinmayaptimi ekrani? Bo'ldi. Ha, ha, ko'rindi. Ko'rindi. Mana qarang, anaqani ham ochib oling chatda ham. Hozir. Обратная связь bo'ladi. Hozir bir minut. Chatimiz. Ну все, chalqitmaysiz ekan, oxirida qaytamiz chalqga. Savol-javobga keyin oxirida qaytamiz. Bo'ldi, hozir yana 10 minut anaqa qiling, keyin shu bilan savol-javoblarga o'tamiz bemalol, demak, ko'rib chiqaman. Demak, dobrovolchi deydi rus tilida. Jamoatchilik asosida ko'ngillilarni ishga jalb qilish amaliyoti. Bu nima degani? Ya'ni biz sizga ma'lum bir ishni o'rganish uchun ma'lum bir shaxslarni olamiz, keladi, bizga ham yaxshi tekinga ishlab beradi, ularga ham yaxshi ish o'rganadi degan narsa. Mana shu vaziyat, shu toifadagi savoldan, ya'ni qanaqa bir rasmiylashtirish kerak, ularga pul to'lamaymiz, hech narsa qilmaymiz. Ish o'rganadi, ketadi. Lekin Mehnat kodeksida va hech qaysi bir qonunchilik hujjatimizda bunaqa ko'ngilli degan narsa yo'q. Xizmatchilarni, ishchilarni kasblari klassifikatorida bunaqa lavozim yo'q. Demak, biz ko'ngilli deb ishga qabul qila olmaymiz. Shuning uchun agar ko'ngilli xodimlar bo'lsa, ma'lum bir ishni bizga bajarib berish kerak bo'lsa, yuqorida aytib o'tganimdek, fuqarolik kodeksining, demak, 703-706 moddalarida belgilangan haq evaziga xizmat ko'rsatish shartnomasini rasmiylashtirib qo'ysak bo'ladi bu vaziyatda, chunki mehnat normalariga umuman mos tushmaydi. Bu vaziyat, bu munosabat. Agar rasmiylashtirishga keladigan bo'lsa, demak, faqat fuqarolik kodeksi normalari bilan, fuqarolik huquqiy shartnoma bilan rasmiylashtirib qo'yishimiz kerak. Demak, yana qanaqa savolimiz bor? Masalan, yana bitta qiziq savolimiz bor. Masalan, firma xodimlaridan biri o'qish uchun 8 oy muddatga xorijga jo'natilmoqda, stajirovka deydi. Qaytib kelgandan so'ng korxonada kamida 3 yil ishlab berishi kerak. Xodimning ushbu majburiyatini qanday rasmiylashtirish lozim? Nima qilishimiz kerak? Xorijga o'zimiz jo'natyapmiz. 8 oy o'qib kelar ekan. O'qib kelgandan keyin albatta ish beruvchi manfaatdor, u keyinchalik bizda shu ish beruvchida ishlab berishiga, to'g'rimi? Nima qilamiz? Shunda mehnat shartnomasini amal qilish muddatli ekanligini belgilab qo'yishimiz kerak va muddatidan oldin bekor qilinsa, mehnat shartnomasi demak, xodim neustoyka to'lashi kerakligini belgilab qo'yishimiz mumkin. Tavsiya sifatida. Shunda neustoyka juda ham summasi miqdori baland bo'ladi va xodim hayiqadi. Chunki 8 oy uni muddat xorijga jo'natildi, o'sha korxonani puli ketdi, vaqti ketdi, uni ushlab turdi. Shu xodimni kelgandan keyin ishlab bermasa, neustoyka to'lab beradi va shunga qarab, demak, xodim tanlaydi, yoki neustoyka to'lab, shuncha pul to'lab berishim kerak deydi, ishlamayman deydi, yoki bo'lmasa o'zini majburiyatini bajaradi, kelgandan keyin shu belgilangan vaqt ishlab beradi ish beruvchi uchun. Demak, bu hammasi amaliyotdan kelib chiqadigan savollar. Bular, demak, muhim hisoblanadi va shunga o'xshagan savollarga, demak, savollarni, demak, obrabotka qilishga, ko'rishga harakat qilamiz kurs davomida. Yana masalan, yana bitta situatsiyani ko'rib chiqamiz. Xodimda, masalan, birinchi marta ishga kirdi, ishga joylashtirish to'g'risida hujjatlarni rasmiylashtirishdiga unga direktor tomonidan imzolangan, lekin tashkilot muhri bosilmagan mehnat shartnomasining nusxasi berildi.
bu qanchalik qonuniy mehnat shartnomasida tashkilotning muhrisiz faqat taraflarning imzosi bo'lgan taqdirda tuzilgan hisoblanadimi degan shartnoma degan savol ish mehnat shartnomasi qanaqa tuzilishi kerak degan toifadan biri hisoblanadi. Demak, mehnat shartnomasini tuzilgan deb topish uchun xodim va tashkilotni ishga qabul qilishga imzolash huquqiga ega mansabdor shaxsning imzosi qo'yilganligi yetarli degan xulosa kelib chiqadi. Ya'ni agar korxona rahbari bo'ladigan bo'lsa, bilamiz ustavda belgilab qo'yiladi har doim direktor korxona direktori korxona nomidan mehnat shartnomalarini tuzishga vakolatli degan joy bo'ladi e'tibor bergan bo'lsanglar. Demak, shu asosda, shu huquqiy asosda direktor demak mehnat shartnomasini tuzishga haqli, demak uni imzosi bo'lsa, shu shartnoma haqiqiy hisoblanadi mehnat shartnomasi. Albatta, xodimning ham imzosi bo'lishi kerak. Shunaqa tarzda rasmiylashtirilgan mehnat shartnomasi demak qonuniy kuchga ega. Demak, yana boshqa toifa savollarini ko'rib chiqishimiz mumkin. Hozir. Masalan, mehnatga haq to'lash borasidagi savol-javoblar ham juda ham muhim savollardan biri hisoblanadi. Bizga ma'lum, Mehnat kodeksining 157-chi moddasi bor, mehnatga haq to'lash miqdori. Shu bo'yicha ham amaliyotda juda ham ko'p muammolar kelib chiqadi. Ya'ni korxonada moliyaviy ahvol har xil bo'lishi mumkin. Moliyaviy ahvol har xil bo'lganligi sababli ba'zi korxonalar juda ham past qilib belgilab beradi mehnatga oylikni. Lekin biz bitta narsani aniq ravshan bilishimiz kerak. Mehnat kodeksida belgilangan eng kam oylik yagona tarif setkasini eng birinchi razryadidan kam bo'lmagan miqdorda eng kam oylik ish haqi belgilashimiz kerak. Agar shu normadan tushib ketadigan bo'lsa, demak biz buzyapmiz. Mehnat qonunchiligini buzyapmiz, biz noto'g'ri ish qilyapmiz va ertaga biz uchun javobgarlik kelib chiqadi bu muqarrar. Ayniqsa nuzoq kelib chiqsa, qanaqadir muammoli vaziyat bo'lsa, demak biz shuni har doim esda tutishimiz kerak. Mehnat shartnomasini rasmiylashtirayotganda, pul to'layotganda yagona tarif setkasini birinchi razryaddan kam bo'lmagan eng kam oylik ish haqini to'lab berishimiz kerak, o'rnatilgan eng kam oylik ish haqini. Shu borada ba'zi bir savollar tug'iladi. Xodim bir stavkada ishlamasa-chi, yarim stavka ishlayapti deylik, yoki 0.25 stavkada ishlayapti, baribir men unga shu eng kam miqdorni to'lashim kerakmi degan savol tug'iladi. Amaliyotda yo'q. Agar xodim shu norma, demak 157-chi moddada belgilangan mehnat kodeksining normasi, demak to'liq ish vaqti uchun normal sharoitlarda to'liq mehnat haftasi uchun belgilangan, 40 soatlik mehnat haftasi uchun belgilangan. Demak, agar biz xodimni 0.5 stavkaga, yarim stavkaga oladigan bo'lsak, shu belgilangan eng kam ish haqqini yarimini to'lashimiz mumkin. Bunga to'laqonli haqlimiz va bu hech qanaqa, demak, muammo emas. Shuni ham bilishimiz uchun bilish kerak. Mana keyingi anaqamiz, masalan ish bu ham juda ham ko'p uchraydigan savollardan bittasi, chunki bu ham amaliyotda ko'p. Masalan, shunaqa savol berilyapti. Ish beruvchi bolani 2 yoshgacha parvarishlash ta'tilida bo'lgan xodimga ish haqqi to'lashga majburmi? Yo'q, majbur emas, chunki bu vaqtda, demak, xodim ta'tilda va unga bola parvarishlash nafaqasi to'lanadi. Agar korxona shunga layoqatli bo'lsa, budjet mablag'laridan ta'minlanadigan korxona bo'lsa, agar budjet mablag'lari bo'lsa, mahalla to'laydi, budjet mablag'laridan tashqari korxona bo'lsa, demak, o'zi to'lashi kerak. Demak, ish haqqi to'lanmaydi. Buni ham bilishimiz kerak. Demak, agar bizga ish haqqi to'lash haqqi bilan talab bilan keladigan bo'lsa, biz to'laqonli unga javob berishimiz mumkin. Ta'til uzaytirilganda yoki boshqa muddatga ko'chirilganda unga haq qanaqa to'lanadi degan savollar ham bor. Masalan, amaliyotda bunda, demak, boshqa vaqtga ko'chirsa, ta'til kunlariga demak munosib ravishda to'lanadi. Ya'ni ta'tilni aynan kunlar bilan olinadigan qismi bor. Pul shaklida 12 kundan ortiq, masalan, ortib ketsa pul bilan kompensatsiya sifatida olish mumkin. Shu kabi masalalar, demak, ham ko'rib chiqamiz. Demak, kurs davomida nima qilishimiz kerak, qanaqa rasmiylashtirishimiz kerak bu masalalarni.
Demak, e'tiboringizni qaratmoqchi bo'lgan asosiy demak masalalarim shu edi. Ya'ni bu faqatgina bir qismi amaliyotda vujudga keladigan va ko'plab savollar beriladigan toifadan va ularni qanaqa qilib yechish kerak, nimani bilishimiz kerak, qanaqa yechim topishimiz kerak, shu kurs davomida birga demak tahlil qilishga o'rganishga harakat qilamiz. Endi hozir sizlarni savol-javoblaringizga demak o'tishga harakat qilaman. Так, чат. Boshidan boshlaymiz. Так, assalomu alaykum. Yana bir marta assalomu alaykum hammaga. Demak tanishganimdan xursandman. Так. Voyaga yetmagan necha yoshgacha degan savol beribdilar. Zulxumor, voyaga yetmagan yosh bu 18 yoshga to'lmagan fuqaro hisoblanadi. Demak, 18 yoshgacha to'lmadimi? Demak, biz uchun u voyaga yetmagan. Biz bilamiz, mehnat qonunchiligi bo'yicha 16 yoshga to'lgan shaxsni ham ishga olishimiz mumkin, lekin 18 yoshgacha to'lmabdimi? U biz uchun voyaga yetmagan. Demak, voyaga yetmaganlar uchun beriladigan lugotalarni, imtiyozlarni qo'llashimiz kerak shu voyaga yetmagan shaxsga nisbatan va xususan javobgarlikda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ya'ni voyaga yetmaganlarning alohida demak xususiyatlari bor, shularni demak o'zini imtiyozlarini berishda. Agar bu shu imtiyozlarni bermasak, ish vaqti bo'yicha, ta'til bo'yicha va boshqa bir narsalarni og'ir ishlarga jalb qilmaslik majburiyatimiz bo'yicha majburiyatlarni ta'minlamasak, biz uchun javobgarlik kelib chiqadi. Demak, voyaga yetmagan yosh 18 yoshgacha. Demak, ko'p korxonalar ish beruvchining javobgarligini sug'urtalash esdan chiqadi. Ha, amaliyotda haqiqatdan chiqqan bu narsa arzimagan pul deb, demak, sug'urtalash esdan chiqadi yoki kerak emas, hech kim tekshirmaydi deb o'ylaymiz. Vaholanki keyinchalik shu narsa aniqlanganda juda ham katta, demak, ko'rib chiqqaningizdek shtraf kelib chiqadi va ma'muriy javobgarlik kelib chiqadi. Shu korxonaga, uni rahbariga shu ma'muriy javobgarlik qo'llanildi degan oqibat ham kelib chiqadi bundan tashqari. Demak, ish beruvchini javobgarligini sug'urtalash kerak, majburiy sug'urtalash kerak. Bu bo'yicha alohida demak qarorimiz bor. Demak, keyin beraman. Shu qarorni qanaqa javobgarlik turini ko'rsatib berishim mumkin. Ya'ni sug'urta kompaniyalari hammasi biladi, o'zini rashyoti, o'zini puli bor. Demak, hisoblab chiqadi xodimlar soniga qarab. Shuning uchun demak, bu muammo emas. Sug'urtalash summasi 1 yilga to'lanadi. 1 yilga shartnoma qilinadi. Demak, va 1 yilga to'lanadi. Bu demak sug'urta kompaniyasining o'zining tariflari bor. Anaqasidan kelib chiqqan holda, demak, xodimlar sonidan kelib chiqqan holda, lekin amaliyotda demak shu summa juda ham katta bo'lmaydi. Demak, keyingi savol beribdilar, o'zi xohishi bilan ta'tilga chiqmasa-chi? Agar o'zini xohishi bilan ta'tilga chiqmasa ham, fikrimcha uni ta'tilga chiqarib yuborish kerak. Chunki ta'lim olish huquqi bor xodimda, lekin birat olasi bizga unga ta'til pulini to'lab berishimiz juda ham og'ir yuk bo'lishi mumkin korxonaga. Yoki bo'lmasa qanaqa yechim bor. Masalan, majburiy qismini olsin ta'tilga 12 kun 12 kunni olsin hech bo'lmasa, keyin 12 kundan buyog'ini demak pul ko'rinishida yoki boshqa kompensatsiya sifatida olishi mumkin. Shu pul sifatida qancha bu shu mehnat yili davomida berib yuborishimiz kerak. Ya'ni ta'til masalasini har yili yopishimiz kerak. Agar har yili yopmasak, bu ko'payib ketaveradi. Bitta emas, xodimimiz bir nechta bo'lishi mumkin. Hammasi birdaniga keyin yig'ilib uchta to'rtasi bo'shayman deb qolsa, bir necha yil ishlab qo'ygan bo'lsa, demak hammasi juda ham katta summa bo'lib ketadi birdaniga to'lashga. Shuning uchun demak, mana tavsiyam har yili shuni ko'rib chiqish kerak. Kim chiqmadi, qancha qismini pul bilan berishimiz mumkin? Shu ta'til summasini kompensatsiya berib, xohlamayaptimi ta'tilga pulini olsinda ishlatsin. Demak, ta'tilning o'rniga pul berib, qanaqa qilish yopishimiz kerak bu masalani. Demak, yana qanaqa savollar hozir?
Gulsevardan savol bor ekan. Ikki martadan eshitilmayaptimi ovozim? Yo'q, yo'q, yaxshi eshitilyapti. Kurs davomida shu aytib o'tilayotganlarning hujjat namunalarini to'g'ri rasmiylashtirish ham o'rgatiladimi? Ha, albatta. Demak, kurs davomida hujjatlarni qanaqa to'g'ri rasmiylashtirish kerak, qanaqa qoidalarni kiritish kerak. Agar mumkin holatlarda, demak, tegishli hujjatlar namunalarini beraman guruhga, ya'ni buyruqlar va boshqa hujjatlar namunalarini, lokal hujjatlarni qanaqa to'g'ri rasmiylashtirish kerak, qaysi vaziyatdan kelib chiqib berilish kerak bo'lgan mumkin bo'lgan holatlarda, demak, shunday shablonni beriladi. Demak, shunday uni qo'yib ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Xohlasa, ba'zi bir hollarda, demak, juda murakkab bir hujjatlar bo'ladigan bo'lsa, demak, ularni qanaqadir tavsiyalar berib o'taman. Ularni ichida qanaqa qoidalar belgilanishi kerak, nima mustahkamlanishi kerak degan, demak, tavsiyalarni berib o'taman. Rahmat. Sirojiddin so'rayaptilar, neustoyka jarima shartnomada ko'rsatiladimi deb aytdilar. Ha, ha, albatta. Demak, neustoyka bu shartnomada ko'rsatiladi, mehnat shartnomasida ko'rsatiladi. Neustoyka deganda biz, demak, aynan ish beruvchi yoki xodim tomonidan majburiyatlar bajarmasa to'lanadigan pul summasini ko'rsatamiz. Shartnomada albatta ko'rsatiladi. Agar shartnomada ko'rsatilmasa, chunki biz vaj qila olmaymiz. Masalan, neustoyka mashinga to'lab berasan deya olmaymiz, chiqaqa bora olmaymiz. Shuning uchun mehnat shartnomasida albatta ko'rsatiladi. Agar fuqarolik huquqi shartnomada minimal va maksimal miqdori bormi bularni neustoykalarni? Yo'q, yo'q, minimal maksimal miqdori yo'q. Demak, belgilab berishimiz mumkin o'zimiz. Demak, ma'lum bir vaziyatdan keyin korxona vaqtincha ishlamasa, faqat direktorga eng kam ish haqqini 50% miqdorda ish haqqi hisoblasa bo'ladimi? Yo'q. Demak, vaqtincha ishlamasa degan narsa bizada yo'q, bunaqa tushuncha yo'q. Demak, bunaqa vaziyatda eng kam ish haqqini 50% miqdorida ish haqqi hisoblansa bo'ladimi deganiga yechim, demak, uni direktorni yarim stavkaga belgilab, ish joyini yarim stavka, ish vaqtini yarim stavka qilib belgilab qo'yishimiz mumkin mehnat shartnomasi bo'yicha. Shunda eng kam ish haqqini 50% miqdorida hisoblaymiz ishni. Ya'ni bunga yechim bor. Rahmat. Qarang, yana savol so'rayaptilar Boburjon. Bitta korxonada xodimman, boshqa korxonada rahbar sifatida ishlasam bo'ladimi? Albatta, hech qanaqa muammo yo'q. Bitta korxonada bo'lmasa bo'ldi. Hech qanaqa yo'q. Demak, o'sha soatlar va o'rindoshlik asosida ishlasalar kerak-da. Bitta faqatgina bitta korxona asosiy ish joyi bo'lishi kerak. Ikkinchisi, demak, o'rindoshlik bo'lishi kerak. Shu tomondan, demak, rasmiylashtirish to'g'ri bo'lsa bo'ldi. Firdavs jon so'rayaptilar, o'rindoshlik bo'yicha nechta joyda ishlasa bo'ladi? O'rindoshlik bo'yicha umuman anaqa qoidamiz bor, 1.5 stavkadan oshib ketmaslik kerak deyiladi. Demak, soatlarga bog'liq. O'rindoshlik bo'yicha, demak, 0.5 stavkadan ortiq bo'lmaslik kerak. Lekin shu bo'yicha, shu bilan birga o'ziga yarasha, demak, nima deydi, isključeniyalarimiz bor. Masalan, o'qituvchilar bo'yicha, ijodiy ish bilan shug'ullanuvchi shaxslar bo'yicha kursda beraman buni. Demak, qaysi kasblar bo'yicha o'rindoshlik yoki guruhga tashlavorishim mumkin shu hujjatni. Demak, qaysilar, demak, o'rindoshlik sanalmaydigan ishlar, lavozimlar bor o'zi. Shu lavozimlar masalan o'rindoshlik hisoblanmaydi. Vrachlar bo'yicha masalan, ular juda ham ko'p smenalar almashadi, shularning ishlari, demak, o'rindoshlik hisoblanmaydi. Agar shu toifa kategoriyalarga tushmasa, demak, o'rindoshlik umumiy 1.5 stavkadan ortib ketmaslik kerak. Ma, bilasizmi nima deb tushunyapman bularni savolini? Biz buxgalterlar odatda qadrli ishni ham yuritamiz. Biz bitta joyda ishlamaymiz, bir 20 tacha joyda odatda rasmiylashtirilganmiz o'rindosh sifatida. Lekin endi men ko'p buxgalterlarni ko'rdim, stavkasini qo'ymagan. Masalan, 01 stavka, 001 stavka, 025 stavka, unaqa yo'q. To'liq okladni olamiz-da, 20 ta ishxonada ishlaymiz. Menimcha shu nuqtai nazardan savol berilgan. Saidaxon ta'til kunlari haqida batafsil menimcha o'tib beradilar hali mavzu yuzasidan. Hozir prosta mavzudan ozgina chiqib ketyapti savollar. O'shaning uchun mavzuga yaqinroq savollarni tanlab olaman. Ruxsat bersangiz. Tak. Zulxumora aytayotdilar, ta'til pulini olib, o'zi ishlab yursa bo'larkan de. Masalan, yagona rahbar ishlasa, deyotdilar. Korxonada faqat rahbar ishlasa.
bo'ladi. Agar odam ish yilida emas, ish yildan keyin 2-3 oy o'tib ta'til, mana tushunishimchacha ta'til bo'yicha juda ham savol ko'p. Ta'tilga menimcha katta bitta tema ajratiladi. Uni qaysilari majburiy naturada berish kerak, qaysilarini kompensatsiya to'lasa bo'ladi ishdan bo'shatmagan holda. Buni menimcha dars davomida podrobni o'tib beradilar. 24 ish kuni otpuskga belgilangan. Shunga 12 kun majburiy otpuskaga chiqishi kerakmi? Pul bilan kompensatsiya qolgan 12 kuniga qoplab berish kerakmi? Dilmurojon, ha, shunaqa. Buni ham hali batafsil menimcha normalarni tushuntirib beradilar. Mehnat shartnomasiga o'sha o'tibdi Zulxumor opa, mehnat shartnomasida xodim vazifalarini yozib o'tish kerakmi? Yoki ularni alohida instruksiyada ko'rsatsa bo'ladimi? Buxgalterlar nima qilish kerak? Faqat GPH bilan ishlash kerakmi deyaptilar. Ana bu aytganimdek ko'p joyda ishlaydigan bo'lsa. Endi bu demakki vaziyatdan kelib chiqadi. Demakki GPH bo'yicha ishlaydigan masalalar bor. Ba'zi bir joylarda atchot tuzish, balans topshirish degan narsalar bor. Buxgalterlik qo'li shart bo'ladigan narsalar. Bunaqa hollarda albatta GPH tuzish mumkin emas, chunki buxgalterni demakki imzosi kerak, aynan shtat xodimi bo'lishi kerak va u atchotnost bor, boshqa bir masalalar bor. Boshqa xodim bo'lsa ekan, u bilan GPH tuzsa bo'ladi albatta. Bu borada demakki stavkasini kamroq qilib o'rindoshlik asosida rasmiylashtirish to'g'ri menimcha, chunki отчётность bor, boshqa bir moliyaviy hujjatlarga qo'l qo'yish bor, bunda aynan buxgalter sifatida demak namoyon bo'lish kerak. Degan masalalar bor. Lekin agar konsultatsiya bo'ladigan bo'lsa, ma'lum bir narsani unaqa doimiy ish bo'lmaydigan bo'lsa, prosta qanaqadir obyomni tahlil hujjatlarini buxgalteriyasini ko'rib berish masalalari bo'lsa, demak fuqarolik huquqiy shartnoma tuzsa bo'ladi. Qolganlari ham в основном уже ichkariga temaga kirib ketishgan. Men Boburjon so'rayotlar, bitta korxona bir stavkada, boshqasida yarim stavkada ishlasam bo'ladimi deyaptilar. Keyin yangi ishga kelgan xodim to'liq 1 yil ishlamasdan yil hisobidan ta'tilga chiqsa bo'ladimi? Bu ham ta'til yuzasidan уже alohida temada ko'rsatib berasan, tashmasam Sabohat. Ham bular bo'yicha alohida temamiz bo'ladi, alohida soatlarda o'tamiz. Da, bugungi tema yuzasidan Nargiz opa so'rayotlar, mehnat shartnomasi filial ish beruvchisi bilan tuzilgan. Hozir mehnat shartnomasida ish beruvchini o'zgartirib, viloyat filiali rahbari etib, har bir xodim bilan mehnat shartnomasiga o'zgartirib kiritib chiqish kerakmi yoki faqat ish beruvchini o'zgartirib? Savol uncha yaxshi tushunmadim. No, mehnat shartnomasi temasida bu narsani inobatga olsa bu savollar. Ha, mehnat shartnomasini tuzish, uni rasmiylashtirish masalalarini ham alohida ko'rib chiqamiz. Men Nurbekjon so'rayotdilar, turagentlik firmasi chet el fuqarosini ishga olgan. Shtatdagi xodim hisoblanadi bugungi kunda. Savol nimada? Agar student bo'lsa, birinchi kursda bir stavkada ishga olsa bo'ladimi deyaptilar. Durdona xon so'rayotdi-ku, yoki qanaqa stavkada studentlarni, birinchi kurs studentlarni ishga olish mumkin? Demak, studentlarni ishga olishda asosiy ish joyi o'qishdan tashqari bo'lgan vaqtda olishimiz kerak. Demak, buni inobatga olishimiz kerak. Ya'ni ish vaqti ularni ish vaqti, o'qish vaqti bilan dan tashqarida bo'lish kerak. Lekin cheklov yo'q. 8 soatga olsagan bo'ladi, lekin vaqt soati demak o'sha o'qishdan tashqari bo'lish kerak. Korxonani grafikiga ham to'g'ri kelish kerak. Masalan, korxonani grafikida ish soati 8-9 dan 6 gacha bo'ladigan bo'lsak, biz uni o'qishi soat 1 da tugaydigan bo'lsa, faqat 1 dan 6 gacha belgilab bera olamiz uni ish vaqtini o'z-o'zidan. Gulsevar so'rayotdilar, xususiy korxona yoki MCHRda rahbar o'rin lavozimida bir stavkada ishlasa, undan tashqari yana o'zini korxonasida ta'sischi va direktor sifatida bir stavkada ishlasa bo'ladimi? Tushunchalarni menimcha aralashtirib tashlaganlar, hozir ham ta'sischi ham direktor tushunchalarini to'g'risida Gulsevar ish vaqtlari temasida o'tib beradilar. Hozir menga qiziqroq tuyulgan yana bitta savol bor ekan, mana Saidaxon beryaptilar. Korxona faoliyati to'xtatilgan, lekin yopilmagan bo'lsa, direktorga umuman oylik hisoblamay 0 qilib atchotlarni jo'natib turish mumkinmi? Korxona yopilguncha.
Yo'q, baribir oylik ketishga to'lanish kerak. Chunki mehnat shartnomasi davom etyapti, munosabatlar davom etyapti. Korxona toki yopilmagunicha baribir oylik ish haqi, minimal oylik ish haqi saqlangan holda demak to'lanish kerak. Yoki hali aytganimizdek, yechim sifatida direktor juda ham 0.25 va 0.5 stavkaga, kam stavkaga demak rasmiylashtirib qo'yib, shu hisobdan yarimini yoki 0.5-25% shu to'lab borsanglar bo'ladi. Nurbekjon bo'yigini savoli davomi bor ekan. Nurbekjon sizgacha qarang, mana turagentlik firmasi chet el fuqarosini ishga olgan shtatdagi xodim, karantin bo'lganligi sababli ishini bajara olmagan xodim, qanaqa qilib u xodimni ishdan chetlashtirish to'g'ri bo'ladi deb so'rayaptilar. Menimcha bu ani 1-2 minutlik javob emas. Bu ko'rib chiqadigan holat vaziyat. Да, именно вот o'sha vaziyatni o'zini o'rganib, именно o'sha vaziyatga to'g'ri keladigan javob kerak. Javob berish kerak. 1.5 stavkadan ko'p ishlasa, kim qanaqa chora ko'rishi mumkin jismoniy shaxsga? Jismoniy shaxsga chora sifatida demak 1.5 stavkadan просто demak soliq organlari tomonidan e'tiroz bo'lishi mumkin. Demak buzilish oqibatida demak aniq bir javobgarlik belgilanmagan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksimizda ham aniq bir mashuncha ishlasang shunaqa bo'ladi yoki bunaqa bo'lsa bunaqa degan norma yo'q albatta. Lekin olingan daromadda nuqtai nazardan soliq organlari tomonidan e'tirozlar bo'lishi mumkin chunki qonunchilik buzilyapti. Ya'ni shu stavkalar buzilayotganligi nuqtai nazardan. Aniq norma yo'q. Kadr bo'yicha tekshiruv kim o'tkazadi kichik korxonalarda? Kichik korxonalarda kadr bo'yicha tekshiruv kompleksni proverka vaqtida o'tkaziladi. Demak, hammasi bittada o'rganiladi. Men tushunishimcha Sirojiddinning savolini boshi boshqacharoq bo'ladi. Faqat direktormi yoki buxgalterga ham to'lanadimi minimal miqdorda deb oylikni nazarda tutyaptilar menimcha. To'xtatilgan payt yoki korxonada ish bo'lmayotgan paytda. Так, ikkalaligisiga ham to'lanishi kerak ish haqqi. Mana Dilmurod ham yozyaptilar, hammadagi muammo. Kechagina mana bitta bazani tekshirishga oldim deb, 2 yillik periodini tekshirdim. Производствоni yo'lga qo'ymadik deb 2 yil direktordan boshqa hech kim оформляться qilinmagan, lekin direktorga 2 yil oliy natijalar qilinmagan, nol qilib atchot topshirilgan. Bank apparati ketib yotibdi, bankdan kredit olishgan. Import оборудованияlar qilishgan, montaj qilishgan, sertifikatsiyalar qilingan. Lekin просто производство bo'lmadi, sotuv bo'lmadi, hali ishi boshlamadik deb turib, direktor oylik to'lashmagan. 2 yil, yana soliq ham indamay turibdi hozircha. Mana faqat zalab qoldi. Demak, bunaqa vaziyatlarda to'lanishi kerak. Uzilish bo'ldi, menimcha. To'lanish kerak. Albatta, korxonada kim rasmiylashtirilgan ekan, shu rasmiylashtirilgan shaxslarga hammasiga oylik to'lanish kerak. Bajarayotgan mehnat normasidan kelib chiqqan holda. Yana qanaqa savollar bor ekan, hozir ko'ramiz. Menda svet o'chib qoldi, hozir telefon qildim, o'sha yerning uchun chatni ochib qaraysiz endi. Menda hozir chat ham ko'rinmaydi telefonda. Aha, bo'ldi. Shundek texnik nosozliklar bo'lganligini. Qarang, agar mavzudan tashqari bo'ladigan bo'lsa, как раз mana 1 soatlik reglamentga to'g'ri kelamiz. Mavzudan tashqari savollarni dars davomida ko'rib o'tishga inobatga olsangiz, именно вот o'quvchilarimizni xohish istaklari deb bu savollari. Bugungi mavzuga tegishli bo'lgan narsasiga sraz javob berib ketursangiz yaxshi bo'lardi. Rahmat. Xo'p, sizga ham rahmat. Demak, bugungi
bularni demak o'qildi. Bu savollar menimcha o'qish onlayn bo'lsa-chi degan savolni beribdilar. Zilxumor opa, o'qish onlayn bo'lsa, rasmiylashtirish baribir onlayn bo'lgani bilan demak uni ham soatlari bor. Onlayn darslarining soatlari bor. Onlayn demak ishtirok etish bo'lgan leksiyalar soati bor. Shularni hammasini hisobga olish kerak. Ya'ni qaysi paytlarda uni onlayn leksiyasi bor, qaysi paytda uni onlayn seminari bor. Shuni hisobga olgan holda rasmiylashtirish kerak. Demak, xodim dekretda bo'lganda shtat yopilsa nima bo'ladi? Xodim dekretda bo'lganda shtat yopilolmaydi. Shtat yopilsa ham, demak, dekretda bo'lgan xodimni qisqartira olmaymiz. Bu eng muhim mehnat huquqlaridan bittasi hisoblanadi. Demak, shu lavozimi, uni lavozimi joyi saqlab qolinishi kerak. Dars haftada necha kun bo'ladi va qaysi kunlar bo'ladi? Demak, darslarimiz Xudo xolasa dushanba va payshanba kunlari bo'ladi. Soat 4 dan 6 gacha. Demak, savollarimiz menimcha tugadi. Demak, xodim mehnat shartnomasi bo'yicha bitta stavkada ishga olingan bo'lsa, uni qanday qilib 0.5 stavkaga o'zgartirish mumkin degan savolni beryaptilar Shuhrat aka. Demak, agar mehnat shartnomasi bo'yicha bitta stavkada ishga olingan bo'lsa, uni ish vaqti bor. Masalan, qanaqa qilib 0.5 qilishimiz kerak? Demak, mehnat shartnomasiga o'zgartirish kiritamiz. Mehnat shartnomasiga o'zgartirish kiritish haqida kelishuv deymiz. Dob soglashenie к трудовому договору deyiladi. Rus tilida tuzamiz va aynan shu bandlarni o'zgartiramiz. Ya'ni shapkasi qoladi. Xodim ish beruvchi mashinaqa, xodim mashinaqa, shunga kelish mashinaqa sonli, mashincha sanada tuzilgan mehnat shartnomasiga o'zgartirish kiritishga qaror qilishdi deymizda, ana band bo'ladi, o'zi ish vaqtiga taalluqli. Masalan, 8 dan 5 gacha belgilangan joy bor. Shu 8 dan 5 gachani o'zgartirib qo'yamiz 8 dan 12 gacha. 4 soat bo'ladi shunda, agar 5 kunlik ish haftasi bo'lsa. Demak, buyruqni ham shunga yarasha chiqarib qo'yamiz. Oldin buyruq chiqarilgan-ku. Demak, qo'shimcha kelishuv asosida buyruq chiqarib, demak 0.5 stavkaga rasmiylashtirib qo'yamiz. Demak, ikkita hujjat qilishimiz kerak. Mehnat shartnomasiga qo'shimcha turishimiz kerak. Ikkita tomon rasmiylashtirish kerak va buyruq bilan rasmiylashtirib qo'yishimiz kerak. Shunda 0.5 stavkaga o'zgartirsak bo'ladi. Так. Lekin olingan daromaddan qabda ham soliq to'layapmiz-ku 0.5 dan ko'p bo'lsa ham 1.5 dan. To'g'ri, lekin demak bu aytganimdek bu to'g'ridan-to'g'ri javobgarlik belgilangan norma emas. Lekin shunaqa qoidamiz bor hujjatda. Demak, o'rindoshlik asosida ishlarni belgilash to'g'risidagi hujjatimiz bor. Shu hujjatda belgilab qo'yilgan aniq bir javobgarlik demak belgilanmagan biz fuqarolar uchun. Lekin shunaqa normamiz bor, majburiyat belgilangan. Demak, rahmat katta sizlarga ham. Demak, ishtirokingiz uchun, qiziqarli savollaringiz uchun, demak, keyingi darslarda ko'rishishga nasib qilsin, Xudo xolasa. Keyingi darslarda ko'rishguncha. Xayr. Rahmat katta kon sabohat. Juda ham qiziq. Sizga ham rahmat. Rahmat katta. Ko'rishguncha. Endi ovoz eshitildimi? Bitta o'chib yondi svetimiz. Reglament qanaqa bo'ladi? Reglament bizada.
Dushanba payshanba soat 4 da 6 gacha. Ovoz ikkilanib kelmayaptimi? Dushanba payshanba 4 da 6 gacha. 6 gacha va har kuni zapisini Telegramga qo'yamiz. O'zimizning yopiq gruppaga. Так, korxonani shotidan kursi pulini to'laydigan bo'lsangiz, korxonadan shot faktura jo'natamiz. Dars videosi obязательно bo'ladi Telegram grupada. Kursi narxi 520 ming. Rahmat sizlarga ham qattiqqon. Payshanbadan debi boshlaymiz kursi asosiy qismini. Boya aytganimdek, qonun qoida bilan tanishi, hujjatlarni rasmiylashtirishlarni o'rganib bo'lgandan keyin biz demak 11-da kadrlar ishini yuritish bilan tugatamiz kursi. Rahmat hammangizga ishtirok uchun. Kurs 10 ta darsdan iborat. Haftada 2 marta, 1 oyga mo'ljallangan. Da, Alisherjon bilan xudo xolasi tugatamiz. Imtihon yo'q. Zulfumar opa. Maksimalni dokumentlarni shablonini berishga harakat qilamiz. Kurs davomida sertifikat bo'ladi obязательно. Sertifikat obязательно bo'ladi. Так, reglament tomonlama. Yana qanaqa savollar bor kurs bo'yicha? Rahmat, Patakon Yildizjon. Harakat qilamiz. Rahmat, bo'lmasa payshanba kuni soat 4 da darsda kutamiz aslan. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Abdulla shetda ekansiz-u? Qalaysizlar? Voy, Abdulla aka, assalomu alaykum. Soat 4 da boshlaymiz payshanba kuni. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalarni ko'rganimdan xursandman. Paka-paka.